bo'lishdi. Sizlarni ham farzandlaringizga nasib qilsin. Yaqinga qo'shilganlar men uchun emas. Kelgunlar hurmatli bitta gulros qarsilar qarsilatib qo'yasizlar. Qarsi endi qarsi ham qo'l ichida bo'lyapti, to'g'risi. Qarsi bilan chappeni farqi bor. Sizlar chappeni qo'lyapsiz. Biz vodiyimiz qo'yoq qo'ygushni oshiyimiz. Vodiycha qarsi bo'lsa, bu kameraga messali bo'lib qoladi. Ya rahmat. Qarsi cho'g'an uyda svet o'chmasin, qo'lidan dollar tushmasin. Qarsi cho'g'an qo'llaringiz dushmanlaringizni bashaqasiga shapaloq bo'lib tushgan deb bo'lsin. Qarsi cho'g'an uyda tovuq bo'lsa, bir kunda o'rtadan tuxum tushsin. Qarsi cho'g'an tovuq begona xorozdan yurib ketsin. Sog' bo'linglar. Kuyov bola bizga begona biz. Mana ukam deb bo'lib qolgan. Tabriklaymiz. Mana asosan ayollar o'tiribdi. Ayollarni yaqinda 8 mart bayramlari yaqinlashyapti. Xalqaro xotin-qizlar bayramida mana shu yerda o'tirgan barcha muhtaram onajonlarimiz, opa-singillarimizni tabriklayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bayramlar muborak bo'lsin. Endi nimaga bu quruq tabriklayapti? 8 martdan o'ylamanglar. Men ham anchadan beri Toshkentda yuribman, shuning uchun quruq. E'tibor bersangiz, 8 mart bu eng zo'r bayram. Kecha internetda o'qidim. Internetda butun dunyo erkaklari butun dunyo hamjamiyatiga xat bilan chiqishdi. Xatda shunaqangi mazmuni bor ekan. 7 martdan keyin 9 mart kelsin. 8da olib tashlaylik. Men aytdim, bu noto'g'ri, bu noto'g'ri. 8 qolish kerak, to'g'rimi? Eng zo'r bayram bu. 7dan keyin 8 qolish kerakda, faqat bahorda, mart oyida bayramlar ko'pligini hisobiga 8 martda o'sha ayollarni bayramini olib tashab turib, ana 29 fevralga olib o'tish kerak. Bitta narsani xushxabarni aytaman, buni o'zi aytmoqchimasdim. Kuyov bolalar akasi ham ayt endi bari biladi-yu odamlar dedi. 2 dona qizalog'im bor edi. Ro'parasi 3 kun oldin yana ota bo'ldim. Ota bo'ldim, ota bo'ldim. Bu qarsilar kam, nimaga deyimi? Chunki hali internetlarda, televideniyalardan ham kelib syomka qilib ketishdi. Bu kamdan kam bo'ladi. Birdaniga 3 o'g'illik bo'ldi. Rahmat. Qarsi cho'loringiz oson bo'lmadi. Uchalasi ham o'g'il, Xudoga shukr. 3 kun oldin shunaqa xursand opa yo'lda edi, telefon qilishdi. Onam telefon qildi. 3 o'g'illik birdaniga voy deyapman. Qalay bolalarim desam, 3 o'g'ling ham, 3 xotining ham yaxshi. Hozir baribir 8 mart bu xalqaro nishonlanishiga sababli biz 8 mart bayramini kim o'ylab topgan bilasizmi? 8 mart bayramini bizning o'zbek ayollari o'ylab topgan. Kelib chiqish tarixi oddiy. Ikkita gul sotadigan xona bo'lgan, ular gullari o'tmayotganini bilib, shu bayramni o'ylab topishgan. Keyin men ayollarni bitta gaplaringizga tushunmayman, opalar mana. Bitta qiladigan ishlaringiz bor. Ana qoshi qalin ayollar qoshini ingichka qilish uchun qoshini teridiradi-da. Ha? Ingichka qilib teridiradi-da, keyin sal qalinroq ko'rinsin deb qalamda bo'yab oladi. Shunisiga tushunmayman, keyin uchrashuvga chiqqanda kalta ko'ylakda chiqasizlar-da, chiqqoniga pastga qarab tortaverasiz. Sochim qora bo'lsa, sariqqa bo'yab oladi. Sariq bo'lsa, qoraga bo'yaydi. Tekis bo'lsa jingalak qidirib keladi, jingalak bo'lsa tekis qildirib oladi. Soch uzun bo'lsa kestirib oladi. Kesilgan bo'lsa o'stirishni yaxshi ko'radi. Shu keyin bitta gaplaringiz bor. Ana begona ayol, mabodo mana menda bo'lgan voqea. Xotin bilan o'tiribmiz, telefon jiringlayapti. Begona nomer. Xotin kim bu dedi? Bilmayman dedi. Oling kronkada gaplashing dedi. Bismillah rahmon rahim. Bitta o'g'li kronkaga qo'ysam, nariyoqdan, nari tomondan alo, assalomu alaykum, Elmurod aka degan bitta qiz ovozi keldi. Keyin xotin menga qarab to'xta dedi, telefon tutib oldida, menga qara, ikkinchi yerimga telefon qilmagan tushunib, sochingni bittirib yuraman deb qo'ydi. Keyin menga qarab kim bu dedi. Yana bari qiziqchi bormi, gapga usta bormi? Erkaklar shu joyga hushyor bo'lasizlar. O'shanaqa holatda vaziyatdan chiqib ketish yo'li bor. Kim bu dedi, men aytdim, savni kimligini qo'y dedi. Nimaga ikkinchi yerimga telefon qilmadi deyapti? Shunaqa deysizlar? Kim ikkinchi? Bo'ldi, yopildi. Keyin ko'p opalarimiz qatga borsam, mana bular rasmga tushmaydi, qo'l qo'ydirishmaydi.
savol berish uradi. Endi savollar ham cho'g'ib ketib ketgan. Mana hozir kirib kelganimda ham shu savolni berishdi opalarimiz. Nimaga chiroylisiz? Voy, kulmanglar. Opa nima kulyapsiz? Men bo'ydoqligimda shunaqa chiroyli yigit bo'lganman, ma'nodim shunda to'tapni o'zini o'ldirmoqchi ham bo'lgan. Shunga tegmayman. Keyin to'yim kuni zo'r bo'lgan. Kela, to'yim kuni zo'r bo'lgan. To'yim ertasi kuni xotin yonimga o'tkizib, menga qara. Er xotin bo'ldi, endi men sizni erizman. Anchadan beri sizni sizlar edim. Sansirasam xafa bo'lmaysizmi? Faqali er xotin bo'ldi desam, haqiqiy o'zbek ayolining gapini gapirgan xotin. Nimaga xafa bo'laman? Ey, odam kimdir sansirasa, o'ziga yaqin olgani uchun sansiraydi. Bemalol sansirur degan. Hozir bilyapsizlar, ajrashish ko'payib ketyapti. Men ajrashishni oldini olishni yo'lini bilaman. Bizda shunaqa narsa bor. Yer, rahmat, rahmatlar. Erkak edi shuna qilyapsizlar, rahmat. Erkak edi shuna. Rahmat, mana, rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, bari. Milliy odatlarimizni tushmagan. Rahmat. Sog' bo'linglar. Opa. Oilada er-xotin ajrashmasi uchun nima qilish kerak? Nimaga e'tibor berish kerak? Fikringiz, fikringiz. Ajrashib ketmasligi uchun nima qilish kerak? Bir-birini hurmat, ha? Bu noto'g'ri. Oilada urush janjal bo'lmasligi uchun birinchi yo'li ikkita televizor qilib qo'yish kerak. Bu bir. Ikkinchisi, men o'ylab topganman, bizda shunaqa, mana jahlim chiqsa, xotinim boshqa xonaga kirib ketadi. 1-2 soat ko'rinmaydi ko'zimga. Chiqadi, xovrimdan tushaman. Agar xotinni jahli chiqsa, mana ham o'zimga sog'lig'im kerak. Ko'chaga chiqib ketaman. 1-2 soat aylanib kelaman, xotin xovridan tushadi. Uylanganimga 8 yil bo'ldi, 7 yildan beri ko'chadaman. Lekin oila tinch. Ko'p joylarda aytadi, san'atkorlar bablik bo'ladi deydi. Menga bir kun aytishdi, "Sen dedi babliksan." Bablik nima degani o'zi aytsam, bablik xotinvoz degani. Men aytdim, "Na deb, men unaqa bo'la olmasman." Internetda qidirdim, bablik so'zi yomon so'z emas ekan. Erkaklar, Babnik degani bu grekcha so'zdan olingan, babnikus so'zidan olingan bo'lib, ko'p mehrli degan ma'noda anglatar ekan. Babniklarda mehr shunaqangi ko'p bo'lar ekan, o'shancha mehrni akalar rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, rahmat. Rahmat, osonmas o'sha yerdan shaga kelib 1200 so'mdan istirish, rahmat. Rahmat. Babnik so'zi, opa qarang, babnikus so'zidan olingan, ko'p mehrli. Babliklarda mehr shunaqa ko'p bo'lganidan, agar xotiniga bitta ayolga o'sha mehrni boricha bersa, ana xotin ko'tarolmay o'lib qolishi mumkin. Ular xotinini, babnik, ya'ni babniklar xotinining hayotini saqlab qolish uchun oz-ozdan chichasini xotinini. Lekin ba'zi bizning ayollarni har qancha maqtasa ekan, chunki bizi o'zbek ayollari dunyoda birinchi o'rinda turar ekan, sizlar internet o'qidim, lekin nimadan birinchi o'rinda turganlaringizni yozmagan. Men o'zim yozib chiqdim, agar to'g'ri bo'lsa qarsak cholasizlar, noto'g'ri bo'lsa chop o'ylaysizlar. Ha, eshitinglar. Birinchisi faqat sizlarda bor. Erta tongda shirin uyqusidan voz kechib, qo'liga paqirda suv olib, o'zini uyqonib, yetti mahallani ozoda pokiza saqlaydigan odat faqatgina o'zbek ayoliga xos. To'g'ri, to'g'ri ekan. Bu to'g'ri ekan. Kelinligidan to'q 40 ta nevarali bo'lgandan keyin ham o'zidan 30-40 yosh kichkina odamga ham siz deb sizlab gapirish odati faqatgina o'zbek ayoliga xos. To'g'ri? Qarsak cholayotganlarda bor shu xarakterda. Keyin to'g'risini aytish kerak, mahallada kim o'g'ri, kim to'g'ri, kim ketib qolgan, kim ketib qolgan, kimiki kim kelib yuribdi, kimiki kim kelmay yuribdi. Xullas kalom kim kimligini mahalla uchastka o'yidan ham yaxshi biladigan bu o'zbek ayoli bo'ladi. To'g'ri? To'g'ri, tan olib qarshi cholinglar. Eri bilan 40 yil umr ko'rib, 6 ta farzand ko'rib, 30 ta nevara ko'rib, uning orqasidan 30 ta to'y ko'rib, dunyo ko'rib, lekin eri bilan asmagan janjal bo'lsa eriga qarab, "Senga tegib nima ko'rdim?" deydiganlar. O'zbek ayoli bo'ladi. Lekin bir narsa aniq, agar dunyoda mehrga haykal qo'yiladigan bo'lsa, bu albatta o'zbek ayoli ko'rinishida bo'lishi aniq. O'zbek ayollari sizlarga hech qachon ko'z tegmasin. To'ylar boring bo'lsa, kuyovlaringizni ruhan tabriklaymiz. Baxtli bo'ling. Endi ommaviy raqslar bo'ladi. O'zbekcha aytganda diskoteka. O'tirib olish yo'q. Yedi ichdi bo'ldi, endi opalar semirib ketasizlar. Ana ustularingizda paltolaringizni yechinglar. Hamma yuragida o'ti bor. Endi bugun to'y. Nafaqat yuragida o'ti bor, balki
Puchkasida toshi bor, tovonida tuzi bor, bo'yni pasvonlar chiqib turibdi. Shoq-shoq qo'shiqlar davr guruhi ijrosida popuri sifatida yangraydi. Bitta qarsanglar bo'ladi va men o'z chiqishim yakunlay. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Qarsaklar, qarsaklar, Elmurod Xalqnazarov ijodlariga omad tilayman. Salomat bo'linglar.